Yashil o'rmonning yuragida sehrli tovushlar har tomondan yangradi. Baland shoxda donolik burungoq "Hu" deb baqirdi. Hovuz yonida quvnoq qurbaqa sakrab, "Kruk kruk" deb kuyladi. Daraxt tanasida yog'ochdan uruvchi qush tiniq tumshugi bilan urdi. Chumolilar orasida mayda chivinlar kichkina chiroyli kampanalar kabi chalinishdi. Oltin kechada burungoq qanotlarini yoyib dedi: "Keling, o'rmon orkestrini tuzamiz." Qurbaqa quvonch bilan sakradi, ko'zlari nur sochdi. Yog'ochdan uruvchi qush tumshugini sayqalladi, mukammal ritmga tayyor bo'ldi. Hatto muloyim shamol ham safga turdi, do'stlar musiqasiga qo'shilmoqchi bo'ldi. O'sha kech kumush oy osmonga ko'tarildi. O'rmon katta konsertga tayyor edi. Burungoqning chuqur xuh ovozi katta baraban kabi yangradi. Qurbaqaning kruk-kruk tovushi chiroyli skripka simlari kabi yangradi. Yog'ochdan uruvchi qush tak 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 deb ritmni saqladi. Yog'ochdan uruvchi qush tak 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 deb ritmni saqladi. Chivinlar birgalikda chalib, minglab mayda kampanalar kabi yangradi. Butun o'rmon sehrli musiqa bilan porlab ketdi. Birdan shuvish. Panic. Kuchli shamol daraxtlarni silkitib, qurbaqa vahimaga tushib qichqirdi: "Oh, yo'q! Bizning konsertimiz buzildi." Ammo dono burungoq tinchlik bilan dedi: "Qo'rqmang, do'stlar." Barcha hayvonlar jim bo'lib, shamolning uyg'onishini va barglarning shovqini tinglashdi. So'ng burungoq o'zi ham bo'ron bilan birga hu qilib kuyladi. Yog'ochdan uruvchi qush shamol bilan mos ravishda ritmni davom ettirdi. Qurbaqa har bir shamol zarbasida sakrab kruk-kruk qildi. Chivinlar yanada balandroq kuylashdi. Tunni musiqa bilan to'ldirdilar. Hayvonlar va bo'ron birga ilgari hech qachon bo'lmagan ajoyib melodiya yaratishdi. Ularning ustida porloq oy yanada yorqinlashdi, go'yo qo'llarini qoqayotgandek. Runway footsteps fabric shimmering under lights. Ribbit, Hot ribbit. Bonking with light, boing sound, skirt swishing. Loud cheering, applause thundering, whistles. We did it together. Trophy being lifted, children clapping and gasping. Magical sparkle sounds, choirlike uplifting chime.